qornida bola bormi yo'q? Bor aka, to'g'ri. Bor. Men Qirg'iziston shvetslarni mana shunisiga tan beraman. O'z oldida bolasi bor, qornida ham bolasi bor. Mana bu buqachani qarang. Hozir so'rasangiz 15 million avvaqida kelaveradilar aka, buqani o'zini so'rasangiz. Aka nechib yotyapsiz bolachasini o'zini? Bolachasini sotilmaydi. Jup qancha aytilyapti? 32. 32. Kurak tishlari? 8. 8 kurak. Qornida bolasi bor. Qirg'iziston shvetslarining menga shu taraf afzalligi va bolani qaranglar, qanaqangi chotki beradi va bo'ylari mana shunaqangi bahaybat bo'ladi. Nima deysiz Muhammadjon? Oborotki juda ham yaxshi qirg'iz shvetlari. Aynan ularni semirish bo'yicha, tug'ishi bo'yicha, hamda sermahsulligi bo'yicha eng zo'r plus tarafi faqatgina aksariyat holatda novosli bo'ladi. Novosli bo'ladi. Assalomu alaykum Sardor Uskan hurmatli tomoshabinlar. Biz bugun Namangan viloyati Namangan tumanidamiz. Tepaqo'rg'on mol bozorida haftani payshanbasi. Bugun sana nechi? 12-chi, xudo xolasi. 12-chi sentyabr. Demak, biz kavush qaytaryaptim. Demak, mol sog'lom. Aka, nechi pul aytayapman deysiz? Mol vashi zo'r ekan. Yana bo'lakki 30 kam. 30 kami bor. Qancha so'rashdi realni? Har xil bo'lyapti. Qancha endi patolog? 28 gacha 30 kam bor, 28 ga bermadingizmi? Yengil aytiladi, yengil sotiladi. Ham bo'lamiz aka. Ham novos yo'rdi. Yurishadi aka. Qancha? 28 ustiga ozini yurishsa bo'ladi. Bitta yurishsa, nomeringizni qo'yib yutganmiz. Bo'ladi sizda doimo? Bo'ladi aka. Nomeringizni ayting. Bizda nomeringizni aytsa 94. Ha, vaqtda yana bormi? Ha, boshlaydi. Bo'lmasa buni olib turing, narigini ham shuni ko'rsatib qo'yaylik. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, undan keyingi partiya berib turing menga. Bu 6 kurak shikla, yo 4 kurakmi? 8 mi? Bolachasi novvoz. Mana bu yoqqa sahnaga tishcha tortib turing. Sahnaga olib chiqaman. Bolasi bormi qonnida? Yo'q. Buniki gumon. Tekshirilmagan. Tekshirilmagan gumon. Bolachasi novvoz, qornida borga o'xshayapti, lekin qorni osilgan. Ha, qo'yilgan. Bu yerda o'zi takidak qochib qoladi. Aka sal deb turasiz. Nechib aytyapsiz bu narsani? 27 kam bor. Qancha savdo bo'ldi? Nimaga? Realni bo'lganini aytaman. 24 qilishdi. Gap so'z yo'q. Endi bunisini bering. Bunisini ushlang. Buni ham bolasi novvoz. Buniki ham novvoz. 8 kurak. Tok jonivor. O'zini novvozligini bildiryapti. Ha, o'zini onangni. Buni nechib aytyapsiz aka? 25 kami bor. Bolachasi novvoz, buni ham kurakchi 8 ta. Oboda qiziqqanlarga sut beradi, bermaydi emas. Bular kamroq beradi, lekin hozirgacha mana bolasi yemib yuribdi ko'radigan bo'lsangiz aksariyatini. 25 deyapsiz, qanchaga bermadingiz buni? Buni savdo qilmadim. Savdo bo'lmadi hali. Demak, gumon ha buniki ham? Buniki ham gumon. Buniki ham gumon. 25 kami bor aytyaptilar, xudo xolasa. Yana qaysi aka? Yana ana shu ikkita. Uni kim aytadi egalari? Oxiridagi nomerni sizdan olaman, ha? Kelinlari ham joyida ekanligi, Sardor aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Shina. Novoschami? Yo'q, xunoj. Xunojincha. Qirg'iziston shvetslaridan xunojincha. 7-8 litr suti bor. 6 litr. 6 litr. Yiliniga qarab turib aytayapman. Kurakchilari 6 ta. Ana bo'lar ekan yoshlaridan. Xunojincha ko'paysin. Nech pul aytyapsiz? 19. Qanchaga bermadingiz? Hozir 16 so'ladi. 16 million savdo qilishdi. Kavush qaytarib turibdi, molni sog'lomligi zo'r. Sizlar bittasizlar, ha? Bitta. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Novvozcha bolasi. Onasi kavush qaytarib turibdi, sog'lomligi zo'r. 8 kurak to'liq urib bo'lgan. Suti 10 ta. 10 litr. Narxi? Narxi 24 million kam. 24 million kammi? Bozor qancha so'radi? 21 million savdosi bo'ldi. Demak, sizga hozirgilardan mana ko'rib o'tganlaringizdan qaysi biri sizga yoqadigan bo'lsa, yoki bu partiya emas, boshqa partiya. Muhammadjon, nima deysiz? To'ppa-to'g'ri. Qaysi biri ko'proq yoqdi? Menga birinchisi yoqdi. Mana bu, ha? Birinchisi, mana mana buni oladik birinchi. Ha, manmidi? Ha, demak, mana shu. Mana bolasi, narigi bolasi. Mana uchalasi vaqti zo'r ekan, menga vaqti ko'proq. Juda zo'r ekanligi. Lekin ayniqsa yilini joyida. Novos ham agun. Mana u ham yosh ekanda 6 kurak ekan. Jonivor qarang turishini. Aka nomerlarni aytib yuboring. Nomerni aytib yuboring. Bobur aka nomerni ayting. Bobur aka. Bering, bering. 94lik. 296. 396. 42 56. 42 56. Dastavka bormi aka? Bor, bor. Qaygacha?
Vodiy bo'ylab besplatni qilib beramizmi? Bitta olsam, ha? Bitta olsam. Gap so'z yo'q. Bitta olsangiz ham bemalol mana vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraman deyaptilar. Aytgan narxlardan hayrini qilib chiroyli qilib beradilar. Xudo xolasa, bu sotilib ketib qolsa, yangi parchalar tashlab berasiz. Ha? Bu ham bormi? Gap so'z yo'q. Ismingiz nima? Baxtiyor aka. Baxtiyor akamizga aloqaga chiqib o'rasizlar, xudo xolasa. Mana mollarni ko'rsatib qo'ydik. Xomajon qarang mollarni. Chiroyli ekanligini. Shuni yaxshi ko'ramanda Qirg'izistondan bor-ku. Bitta tug'adi, qornida yana bo'ladi. Shuning uchun Qirg'iziston shves issiqqa sovuqqa moslashuvchanligi zo'r. Gorni deyiladi-ku, gorni. Yoqtiligi bor-ku. Agar miyoslanib qo'ysak, yana u yog'i ketaveradi. Tez qochishi, tez semirishi. Mana bu yerda yana bor ekan. Oxiri mana. Molni birinchi o'rinda tashqi ko'rinishi sog'lomligini qanday bilaman deydigan bo'lsangiz, tanasidan kavshaklashtirib turishidan. Xo'p, demak, assalomu alaykum. Savdo bo'lyaptimi? Uzrimi? Yo'q, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Vazangiz yaxshimi? Hormaylik. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Nech pulga sotildi asha? Assalomu alaykum. Ha, bu. Qonlari kerak. Ha, bu sotildi. Nech pulga? 18 million 700. 18 million 700. Suti nechta ekan? 10 litr deyishyapti. Kurak tishlari rosa bo'lsa 4 kurak. Novozchasi ham juda chiroyli ekan. Bolachasi ham novoz. Tekshirib ko'rmadingizmi aka? 8 ekan. 8 ta. Bolachi bola qonida. 3 oylik bo'l. 3 oylik. Gap yo'q. Sotilibdi mana. Birasi videoga olamiz dedik, sotilib qoldi. Nima uni deydi? Ha, bu yoqda davom etamiz. Ha, kishkina demak, sotildimi bu? Qanchaga? 14 yarimga. Bolasi novoz bo'l, onasi 8 kurak to'liq urug' bo'lgan. Bo'lsa bir 5 litr shunaqa atrofida suti bor. Xo'p, mana endi ona ham yosh ekan mana. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? O'zingiz yaxshi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu eston durug' qo'yilganmi deyman mana? Bolasi ham rosa chiroyli ekan. Qaranglar mana, eski estonlardan. O'ziga ham zo'r tortibdi. 2 kurak? 4 ta. Sal kechroq hali nozlanib yurgan ekanlar-da ozgina tan nozlanib. Yerga tegmaymandimi? Xo'p, bola suxuni oching, ko'paysan. O'zi necha litr suti bor? 5 litr. 5-6 litr o'xilga qarab ko'payishi mumkin. Narxi nechib aytasiz? 15 million berishdi. 15 million berishdi. Siz qancha aytasiz? 17. 17 million kami bor. Juda ham zo'r 15 million savdosi bo'lgan. Xudo xolasa, nomerlaringizni qo'yib, siz mol purish, ha? Nomeringizni qo'yib ketsak bo'ladimi? Bizda menda. Bitta ikkita bo'lib qoladi, gap so'z yo'q. Xo'p, aytib yurmaysizlar, mol chiroyli ekan, to'r kurak, mana bolachasi ham o'zi ham zo'r, lekin endi har xil odam har xil. To'g'ri tushunamiz u narsani. Aka, assalomu alaykum. Qalaysiz? Olardi. Yuring. Charchamayapsizmi? Ismingiz nima aka? Abdulla. Abdulla, borib keldik aka, xudo xolasa. Bu ikki kurak tez qochib qolgan shekilla. Ha, kichkina demang, bizni ko'tarib yuboramiz degan varianti. Bolasi nima? 4 kasi, 4 kasi, 5, 3-4 litr suti bor. Bor. Aha. Bolachasi xunochincha. Ko'paysan. Nechta aytyapsiz buni? Dastavkasi hamma 10 millionga beraveradi. Dastavkasi qaygacha? Aynan. Vodiy bo'ylab dastavkasini yetkazib berasiz. Bitta xonadon uchun 3-4 litr suti bor. Bolasi ham mana chiroylikkina ko'paysinlardan ekan. 10 millionga yetkazib beraman deyaptilar. Nomeringizni aytingchi? 95lik. 95lik. 460. 460. 77-73. Endi haliga cho'ntakka qarab bu yog'ini hisob-kitob qilaverasizlar. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'p, bu yoqda yana bir qator bo'g'ozlardan bir qator ko'rib qo'yamiz. Estonni oldida yurgan yoki Estonga eski Eston parodalari, qizil kalla suyaklari va o'zida ham. Necha oylik bo'g'oz? 5 oylik. 5 oylik birinchisiga. Birinchisi kavushlar qaytarib turibdi. 5 oylik bo'g'oz variantidan. Narxini nech bilan aytyapsiz? Buni yarim olgan ekan. Aha, qancha berishdi bozor? 9 million. 9 million. Barakasini bersin. Gapsiz yo'q. 9 million bozor savdo qildi, mana. Agar bu novoz suv beradigan bo'lsa, uji bozorda 11 million bahosi sraz oshadi. Xunojon chiqsa endi 1 million u yoq bu yog'ida qo'shadi. Novoz bo'lsa 2 million u yoq bu yog'ida qo'shaveradi. Bemalol. Hozir novozlardan bir qator ko'rib chiqaylik, semiz novozlar bor. Avlikolcha bolasi. Ha. Laba.
Uyda 30 bor. 10 bola. Chiqaramizmi? Gap so'z yo'q. Mana uni nech pulga ketdi Avlikol birinchisi? 24 million. Buni qornida yo'qmi? Qo'l solinmagan, lekin qorni juda ham yaxshi, bola bordek osilib turibdi. Mana unda bor, aniqa. Buni bolasini qarang, inliligini qarang orqasini. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Ikkalasi baraka bo'ldi. Yo'q, nariga baraka bo'ldi. Nariga baraka bo'ldi. Buni qancha aytyapsiz? Qani, baraka egasi, topqin. Nech pul deyapsizlar buni? Qaysi? Buni 28 deyapsizlar. Qonida bolasi bor. Va alaykum assalom. Alaykum. Yaxshimisiz? Necha oylik? 5 oydan o'tgan. 5 oydan o'tgan. Sigirlari. Xo'sh, mana kavushlar qaytaribdi, sog'lomligi zo'r. Turak tishimiz 6 yo 8. 4 dona. Yo'q. Mana shuni ochib bering menga, yoqdi mana shu. Bolasi buni? Bolasi buni? O'ting bu yerdan ko'rsating. Bolasi bor-ku Sardoraga vapshe dahshat ekan. Bolasi cho'tki ekan, o'g'li. Suyuklari ham yirik ekan. Ana tishi. Haqqoni, to'r kuragi mana. Malades. Ikkinchisiga bo'g'oz. Mana bolasi. Bu bolasi. Voy malades. O'n qarang bolani. Bolani o'zini yana bir 2 oy cho'lib qo'yibsa. Yo, o'z enasini pulini berib qoladi. Nech pul edi shuni? 28 dedi. Qancha so'rashdi? 25 yarim savdosi bo'ldi. 25 yarim real savdosi bo'ldi, bermadingiz. Xudo xolasi bizni obunachilar chiqsa, kelishtirib berasiz. Ha, aloqa chiqish orsin. Gap yo. Telefon nomerini ayting, ismingiz bilan. 94lik. 94lik. 907. 907. 39 39. 39 39. Aloqa chiqish orasi Sarvarbek. Sarvarbek, dastavka bormi? Dastavkalar kelishilgan holda bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Gap yo. Vodiy bo'ylab dastavkalar qilib berishadi, qolgan joylarga ham kelishilgan holatda. Gap so'zi. Aloqaga chiqib olasizmi? Mol bolasi ham chiroyli ekan, o'zi ham mana. Xudo xolasa, uyog'ini ko'ryapsizlarmi? Sizlar 3ta mol olyapsizlar, xudo xolasa. Ana shunaqa variantlardan hozir akamizlar aytyaptilar. Inshaalloh bozordan keyin nasib bo'lsa chiqaramiz. 30ta ona bola bor mana shunda. Gap so'zi. Kutinglar, xudo xolasa, like bosib qo'yinglar. Novvoz qatoriga kirishdan avval biz hozir xunojilar qatorini bir qator ko'rib chiqamiz. Nech pul deyapsiz simentalchani? 7 million. Qanchaga bermadingiz? 62 million. 62. 6 million 200 savdosi bo'lyapti ekan, bemalol o't yuradi. Ay. Kepakchani bersangiz, kepakchi ham yuradi. Demak, mana ko'radigan bo'lsangiz, simental zotiga mansub ushbu xunojinchamiz, mana narxlarni xudo xolasi yo'lida qo'yibdilar. Hop. Xomajon, mana shu yerda savol sizga. Aha. Mana shu toza simentdan, toza simentdan emasmi? Yo'q. Ha, mana bitta ko'rishda vidno, chunki agar to'liq simentdan bo'lsa, narxlar umuman boshqacha bo'ladi. Tashqi ko'rinishda ham tumshuq edi. Ha, o'qlarni joylashuvi yungidi. Yungidi. Bu baribir mana qay shvetska yoki boshqaga aralashgan. Mana egalari kim ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, ishlaringiz yaxshimi? Shunday aytasiz bilardi, xunojinchalarni. 6.5 milliondan kami bor. Dastavkalarimiz bormi? Bordi. Qayergacha? Aha, Namangan bo'ladi. Qolgan joylarga kelishamiz, ha? Gap so'z yo'q. Molni nari tomondan ham bitta ko'rsatib qo'ying. Juda chiroyli ekan lekin. Qancha savdo bo'ldi, bermadingiz? 11 million. Jupiga 11 million savdo bo'ldi, bermadingiz. Gap so'z yo'q. Uy Namanganda. Uy Namanganda. Nomerlaringizni qo'yib o'tsa bo'ladimi? Kavushlar qaytarib turib, sog'lomligi zo'r mana hozir. Qirg'iziston shvetslaridan. Telefon nomeringiz necha? 99. 99lik. 99lik 404 2-26. Gap siz yo. Ismingiz? Islomjon. Islomjon aka. Gap yo, tanishganimdan xursandman. Mabodo sizga mana Qirg'iziston shvetslaridan kerak bo'lsa, bozordan ko'rib mana realni bo'ylari xudo xolasa birda urib qoladi. Ha? 90-95 ta to'g'rimi? 90-95 birda urib qoladigan variantida. Hop, mana bu yerda hozir savdo bo'lyapti. Alhamdulillah. Nima bo'ldi? Endi bo'ladi degan umiddamiz aka. Yo'q, gap yo'q. Nech pulga kirdi bu? Yiroqa, yiroqa. 2.5 millionga. Xunojinchi 2.5 millionga kiribdi. Xo'p, narxlarni bu yoqda endi novvoslarni ko'rib chiqamiz dehqonlardan. Xo'pmi, to'g'ri. Hozir ziyon qilmasin deb. Aka, ziyon aka sizga aytdim, bitta gap eshitib turib, uni ham tanijoni sog' 7 muchali. Siz ham gap eshitib turib, siz ham 7 muchali sog'. Yo'q, gapga o'rtamayman. Aka, bir yerim og'ritdi, 100-200 ming pul. Nima bo'ladi aka? To'ppa-to'g'ri. 1 million ham yetmaydi bu, molimizni puli ham yetmaydi bu narsa. Yo'q,
Kursan bol, ülke al deseniz bana onun yüzünü ötüp koydu. Hocam bilmeyi yaptınız mı? Altın üstü kara kara koydu. Aa, yine balas. Aa, ne ama? Ne iş biliyor kirde? Yap. Yaş bala. Yaplar indi bu yüzü. Kendi kodan mı zek ya? Altın üstü kara koydu. Şu an kabul et. Yine. 64 iş ya. Benimce bana basın gerek. Kaşı oğlu ha? Altın üstü kara koydu. Maşkır yaptı mı? Mana mana shu qachamiz aka. 6 million to'g'ri. Chunki ona bola hozir 10 million narxida kelinadi-da u. Savdo qizyapti. Nima deysiz? Bozorni tushunasiz bilan bir ajoyib-da, to'g'rimi? Baqir chaqir, urush to'polon. Bitta prikol bor-ku, ko'rgansiz uni. Ko'ylagi mana ko'p qopdi, hali qo'li uzunligidan 65 kilolardan kam bo'lsa, bo'lmaydi, ko'rgandim. Kim ko'rgan bo'lsa, pastga yozib ketasizlar. Barakasın. Kaç aslan? Kaçma. 63 tur ya. Aka 100 tur sonra yapma. Sonra mal yapma. Siz hem avar nima qilmaydi? 100 mingdan qochma. Prosta video avasida baqtirib turarga. Aka qotirdi. Degan qatta gap kusdi ekanlar. Bor-ku akamiz. Gap kusdi ekanlar. Bo'lmasa yuramiz biz bozorlarda ko'ramiz. Mayda Qirg'iziston qo'llari bor ekan. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bu qolani zo'ridan teribsizmi? Yaxshimiz. Nech puldan aka bular? 11 milliondan kam bor. 11 milliondan kam bor deysiz. Bozor qancha so'radi? 9 million oltin bo'ldi, 2.19 million bo'ldi. Mana ikkitasini 19 million, 9 milliondan oltin bo'ldi. Bermadingiz hali. 8.5 dan bo'ldi. Narigilarda 2 tan 8.5 dan savdosi bo'ldi. Biz obunachilarga telefon qilib kelishtirib berasizmi? Kelishtiramiz. Gapsiz yo'q. Kelishtirib beraman deyaptilar. Demak, aloqaga chiqib olasizlar. Bu qolar haqiqatan chiroylikgina, mana zo'r. Xudo xolosi. Uyda ham bor, ha? Uyda ham bor. Aloqaga chiqasiz. Ismingiz? Valijon. Valijon akamizlar. Qayda uy? Shahandda. Shahandda. Shahandlik akalarimiz kuchayib ketishdi borgan sari, bor-ku. Nomeringiz necha aka? 91lik. 91lik. 341. 3906. Ana shu raqamga telefon qiladigan bo'lsangiz, bu sherigingizmi, nomerlarimi? Ha, sherigimdan. Xo'p, sheringizni aytib qo'yasiz, kursda bo'lib turadilar, shunaqa nomerni qo'yib qo'ydik deb. Xudo xolasa, telefon qilaverasizlar, narxlarni ham chiroyli aytdilar. Laba? Bir hafta garantiya. Yemasa, ichmasa, garantiya, bonusiga buni nuqta bilan arqon qo'shib berasiz 1 metr, ha? Dastavkamiz qaygacha? Kelishaveramiz, ha? Gap siz yo'q. Mol chiroyli ekan, narxini ham yo'lida aytdilar, xudo xolasa. Bozorni ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, umuman hozir boshqacha narxlarda aytishadi. Chiroyli narx aytdilar lekin. Ha, chiroyli aytdilar. Xo'p, bu yoqda hozir katta assalomu alaykum. Charchamasdan. Qalas? Siz yaxshisiz? Lekinlar bor. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Bu bo'g'ozmi nima bu? Qisir. Suti boradan. Suti bor. 3-4 litr. 3-4 suti bor. 3-4 suti bor. 9 million qilishyapti hozir. Aha, 9 million savdosi bo'lyapti. Bola tashlagan Qirg'iziston shios, buni xohlasangiz, novvoz qo'yib turib, niyosta qilinsa tez semirib, tez qochishga moyilligi bo'lib qoladi. To'g'ri, qochishga ham yordam beradi. Xudo xohlasa, tishlari 6 kurak, 8 kurak. 8 kurak urdilar. Sog'lomligi zo'r, kavush qaytarib turibdi. Mana molimiz chiroyli, xudo xohlasa, novvoz cho'tkasiga qo'yib turib, iloji bo'lsa simmentalga qo'ying, vobshe zo'r bo'ladi. Avstriyski yoki Germaniyanikidan tanlab turib qo'yadigan bo'lsangiz, vobshe zo'r bo'ladi. Buni endi semirtirib olishga ham ishlasa bo'laveradi. Buni hali yana 4-5 ta bola olsangiz ham bo'laveradi bundan. To'g'rimi aka? 9 million bo'lyapti aka. Ozgina bering. Bo'ldi gapi. Shukr. Jondan kelmadingmi qulamasdi. Sizlar bozorlarga bir keldingiz aka. Kim jo'dan kelmaydimi biz bozorlarga? Sizlar bozorlarga bir keldingiz, Namanganga ancha. Gapi. Siz o'zingiz Andijondan bo'lasiz? Andijondan. Qayerdan? Ulug'nordan. Ulug'nordan. Ulug'norli akalarimizdan. Xudo xolasi, nomeringizni qo'yib o'tib ketaylik. 94lik. 94lik. 339. 339. 2190. 2190. Ha? Gap yo'q. Shukr aka ismingiz? Shukrulloh. Shukrulloh akamizlarga aloqaga chiqdi. Bundan bor, ha? Bor aka. Sizda bo'ladi doimiy. Gap yo'q. Xo'p aka. Xo'lam aka. Ha, Gavdaga qarab aka. Omo uzib oladi aka. Tanda qilganda baraka qilganda. Sog' bo'ling aka. Xo'p. Aka nech pul bo'ldi? Qanchaga? 47 ga. Cho jonivar.
5 kişi vermiyse mi? 5 kişi o zor savda oldu. Sırazı veremem, üyünüzü kabar veremem işler kenarında. Hop, bir arada indi, namazla göp çıkaylık ha? Gittik. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kaçı geçik girdi? Kaçı geçik girdi? Kaçı geçik girdi? Assalamu aleyküm. Kaçı geçik girdi? 12 yarım milyon savdası buldu. Bak olası. Siment aldık. Siment al. Siment al. Yaşan gel ya. Ha bir oda bana bu sime şimdi ben yani. Bir oda şimdi korup çıkartken bu sey Kırgızistan bu kadar. İyi gelene kim ek he? Topkan topalar. Ha pul sana yaptı lan mı? Ha ha ha. Bu aki. Bu aki. Neç pulda? 13'te. Neç tası? 4 tası. 1, 2, 3, 4 tası. Kırgızistan bu kadar 13 milyon iş yaptık. Neç pul savdası buldu? 11 yarımdan optum ki savdası buldu. Allah razı olsun rahmet. 11 yarım milyondan savdası buldu. Bana görüşlerin mümkün mü? Daha olası. Semiz Rağlar yan bu arayken bir ağda. Fakat daha görüp çıkamaz. Keçeki namazlı yıkara geldi. Satıldı mı ya? Ege, gülmesin mi? Ege'si kim Ege? Satıldı. 14 milyon 800'den satıldı. Tak hele bana şimdi bu kamızla. Daha olası cübüge bana ikide. Bunu hala yani çiçeğin birleş gerek. Buna içki taş parazit kılıngan mı ki ne? İçki taş parazit kılıngan mı yok bilmedim. Lekin minus tıkılınsa var ki bunge. Bomba baladı. Vafşi şuna kıyım. Yoruladı. Siz bitti bu sen faydalanıp görün. Bitti satı uzak edin bu siz. Makine kanka ikide bu kanka benim oraya yeterdi. Yok ki gelin bir de tekşirip görürsün. Albet. Muhammed Can. O'zlar yo'q magan mollar yoki qo'ylarni agar qo'yib oladigan bo'lsangiz 5 taga bemalol yetadi katta qo'ylaringizga. Qo'zilarga bo'lsa pasti 10 taga chiqilishingiz mumkin. Siz bemalol qo'llasa bo'ladi. Xo'p, buni uchun nima qilish kerak? Ichki tashish parazit qilish kerak. Bu 3 kundan keyin miyosta ishda bitib olish kerak. 1 oydan keyin natijani o'zi 1 hafta 10 kunda shuni natijani ko'rasiz. Undan keyingisi 1 oyda qilinadi. Qilingandan so'ng undan keyingisi ixtiyoriy. Xohlasangiz qilaverasiz. To'ppa-to'g'ri. Uni sabrasiz 3-4 oy. Ha, yo'q, bemalol mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, buni savdosini aytdik, bo'lgan bahosini. Assalomu alaykum. Bu qanday egaksiz aka? Hech pul aka? Qancha? 30 million? Qancha savdosi bo'ldi sir bo'lmasa? 26 million 400 ga savdosi kiribdi. Xudo xolasa to'rt kurak bo'lsalar kerak a? To'rt kurak. Kishi. To'rt kurak. Kishilari mana to'rt kurak. Sherigichi? Ha, sherigini bilmaysiz. Sherigi boshqa birovniki bo'lsa kerak, xudo xolasa. Mana ularchi boqmalarimiz bor, semizroqlarimiz. 16 yarimdan savdosi bo'ldi. 16 yarim milliondan savdosi bo'pti. Mana bularda yana kichik boqsangiz ham bo'ladi. Bularda ozgina so'yib olsangiz ham bo'laveradigan variantda. Lekin to'lig'icha yetilmagan hali. Mana buni suyagi zo'r ekan. Buni hali yana boqsa. Ha, yaltirlaydi. Jonivor, qarang, bo'yini qarang, bo'yini. Buni endi 627 kilo chiqdi. Juda ham zo'r, mashalloh. 60% deb oladigan bo'lsak agar, 60% bermaydi bu. Bermaydi-yu, endi qo'pol qilib 50-50 oling. 50-50 mi? Ha. 300 kilo, 310 kilo. 310 kilo chiqdi. No endi. Hozirgi paytda bu hamma narsa ta'minot to'g'rimi? Uyni qurib turganingizdan 10 million ketadi deb o'ylaysiz, lekin ko'proq ketadi. Ha, 20 millionga yaqin pul ketib qoladi. Mana shunaqa narxku, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. To'g'ri berishyapti ekan. To'g'ri berishyapti. Mana shu ko'p ham berishyapti. Ha, jitcha. Xo'p, bozorimizda xudo xolasa qo'y bozor, mol bozor barchasini oldik. Akaning pul bo'ldi ko'rsatuvimiz ham ko'pchilikka qiziq bo'ldi. Xomajon, inshaalloh birgalikda akaning pul bo'ldi ko'rsatuvini ham sizlarga qo'yib boramiz. O'tib, ko'rib, obuna bo'lishni unutmaysizlar va mol bozorlar. Qaysi mol bozorlarni ko'proq ko'rgilaring kelyapti? Kommentariyada izohlaringni kutib qolaman. Sizlardan bitta like va obuna bo'lish. Akaning pul bo'ldi. 14 gap yo'q. Aşağı kangi, akı ne iş bulur gözetiyor bizi, boş değil mi zaman sen?